Assalomu alaykum. Tezkor yangiliklar UZ kanalida O'zbekiston va jahon yangiliklari. Agar kanalda birinchi bo'lsangiz, obuna bo'lishni va qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Bugun dasturimizda. Diqqat, tezkor xabar. Surxondaryoda Afg'oniston qiruvchi samolyoti urib tushirildi. Tezkor xabarlarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'ling va video keng tarqalishi uchun like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Ijtimoiy tarmoqlarda kecha tungi soat 21:30 da Surxondaryo viloyati Sherobod tumani Qitir qishlog'ida Afg'oniston bilan chegarada afg'on qiruvchi samolyoti urib tushirilgani aytilmoqda. Taxminlarga ko'ra, ushbu samolyotda Afg'ondagi Talibonlardan qochgan afg'on harbiysi bo'lishi mumkin. Rasmiy munosabat kutib qolamiz, deyiladi xabarda. Soft News o'z Telegram kanalining aytishicha, ularga kelgan ma'lumotlarga ko'ra, Afg'oniston qiruvchi samolyoti urib tushirilgan Surxondaryo viloyati Sherobod tumani Qatar qishlog'iga kirish yopilgan ekan. Hurmatli tomoshabinlar, hech qanday vahimaga berilmasliklari so'rayman, chunki ushbu xabar hali rasman O'zbekiston tomonidan tasdiqlangani yo'q va munosabat bildirilgani yo'q. O'zbekiston chegarasi mustahkam va armiyamiz albatta kuchli. Ashraf G'ani rafiqasi bilan Toshkentga keldi. Afg'onistonning sobiq prezidenti Ashraf G'ani rafiqasi bilan O'zbekistonning poytaxti Toshkentga keldi deb xabar bermoqda Al Jadiya telekanaliga tayanib.